Tanishing bu Sadulla, o'zicha olifta, lekin g'irt bekorchi yigit. To'g'ri gapir. Ha, kechirasiz. Sadullaga o'xshab zo'r mashina haydab, shinam uyda yashash uchun nima qilish kerak? Erta yoki kech mehnat qilishingiz mumkin. Aka, balonlarni ham qaratish kerakmi? O'zingizni show biznesda sinab ko'rishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, Burakka o'xshab oshpaz bo'lishingiz mumkin. Burak bo'laman deb durak bo'lib qolmasangiz bo'ldi. Если что, Davrbankka mijoz bo'lib, o'zingiz yoqtirgan avtomobil va uyni kreditga rasmiylashtirish imkoniyatingiz ham mavjud. Davrbank, davrdan orqada qolmang.